Assalomu alaykum. Demak, kanalimiz va guruhimiz a'zolari bugun Python dasturlash tilidan birinchi darsimizni boshlaymiz. Demak, xudo xolasa endi bu darslarni boshladik. Endi bu darslarimizda xudo xolasa aktiv bo'lasizlar va ya'ni Pythondan kompyuterda dasturlashni o'rganish, Pythondan darslarni boshlaymiz. Xudo xolasa endi aktiv bo'linglar. Demak, YouTube kanalimizga demak obuna bo'lib va like bosib qo'ying va kommentariyada o'z fikringizni qoldiring iloji bo'lsa. Keyingi videolar chiqishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lar edingiz. Agar demak videoga like va kanalga obuna bo'lib qo'yib va video haqida o'z fikringizni bildirsangiz. Xo'p, demak darsni boshlaymiz. Python dasturlash tili birinchi dars. Demak, boshladik. Xo'sh, boshladik. Demak, Python dasturlash tili va uning imkoniyatlari haqida gaplashamiz. Demak, Python dasturlash tili, ya'ni uning rasmiy sayti www.python.org. Xo'sh. Uzr, sal qotib qoldi. Demak, qaytdik. Xo'p, demak, www.python.org, ya'ni uning rasmiy sayti hisoblanadi. Demak, Python mashhur tillar dasturlash tili bo'lib, u Guido van Roosentavalda yaratilgan va 1991-yilda ishlab chiqilgan. Python bu o'rganishga oson va shu bilan birga imkoniyatlari yuqori bo'lgan osonlik zamonaviy dasturlash tillari qatoriga kiradi. Python yuqori darajadagi ma'lumotlar strukturasi va oddiy, lekin savdor obyektiv yaratilgan dasturlash usullarida taqdim etadi. Xo'sh. Endi Python dasturlash tili yaratilgan yirik loyihalar. Google, Instagram, YouTube. Demak, eng mashhur katta yirik loyihalar, ya'ni ilovalarimiz ishlatayotgan, ya'ni Instagram, YouTube, Google ilovalarimiz ham Python dasturlash tilida yaratilgan. Demak, Python dasturlash tili oddiy til emas ekan. Demak, trendda, ya'ni juda ham zo'r til ekan. Ya'ni bu ishlatayotgan parallellarimiz, masalan, Google parallelini, ana shu Google, Instagram, YouTube, bu ya'ni juda ham demak Pythonda yaratilgan ekan. Python dasturlash tili demak o'rganishimiz kerak, aniq. Bu demak shunda ko'rinib turibdi. Xo'p, nima uchun aynan Pythonni o'rganish kerak? Demak, boshladik. Oddiy o'rganishga oson, sodda statistikaga ega, dasturlashni baholash uchun qulay, erkin va ochiq ko'llik dastur ta'minot. Darsni yozish davomida quyidagi darajada detallarni, misol uchun xotirani boshqarishni hisobga olish shart emas. Ko'plab platformalarda hech qanday o'zgarishlarsiz ishlay oladi. Windows, Mac, Linux va boshqalar. Interpretatsiya qilinadigan til, kengayishiga moyil til. Agar dasturni biron joyini tezroq ishlashni xohlasak, shu dasturni S yoki S++ dasturlash tilida yozib, keyin shu qismda Python kodi orqali ishga tushirsa bo'ladi. Juda ham ko'p xilma-xil kutubxonalarga ega va HTTP fayllar bilan ishlay oladi. Demak, HTTP so'rovlari bilan ishlash, grafik interfeysi, web dastur tuzishi, demak rasmli audio, video fayllar bilan ishlay oladi va robot texnikada, matematika va ilmiy hisoblashlarda dasturlashda juda ham qo'l keladi. Bu demak juda ham bitta, ikkita yoki uchta dona imkoniyat emas, juda ham ko'p imkoniyatlar bor ekan. Demak, tanishdik bu bilan. Endi Python dasturlash statistikasi, ya'ni sintaksisi. Python dasturlash tili o'z kabi sodda, satr oxiri strukturasi oxiri hisoblanadi. Nuqta, virgul shart emas. Pythonda sintaksis juda sodda tuzilishga ega. Quyida salom dunyo gapini ekranga chiqaruvchi kod ko'rsatilgan. Ya'ni print, hello world. Ana shuni hozir amalda sinab ko'ramiz. Dasturni o'rnatib bo'lganimizdan so'ng har bir qator boshdagi bo'sh joy astub muhim ahamiyatga ega. Kiritilgan avallar bo'sh joylar kattaligiga qarab bloklarga ajratiladi.
birlashadi to'g'riroq adashib ketamiz. Bo'sh joy istalgancha bo'lishi mumkin. Asosiysi bitta kiritilgan blok chegarasida bo'sh joy bir xil bo'lishi kerak. Noto'g'ri qo'yilgan bo'sh joylar xatolik yuz berishiga olib kelishi mumkin. Ya'ni bittadan xatolik dastur buzilishiga olib keladi. Bitta probel bilan bo'sh joy hosil qilish yaxshi qaror emas. Uni o'rniga 4 probel yoki tab belgisini ishlatish kerak. Odatda dasturlashtirlarda abzats kodini oson o'qilishi uchun ishlatiladi. Ammo Pythonda abzats kodidagi blokni ajratib ko'rsatadi. Misol keltiramiz. Demak, buni ham demak ishlab ko'ramiz. Ya'ni natijani chiqarib ko'ramiz. Xo'p. Agar kodimizni mana shu tarzda yozsak, demak xatolik yuz beradi. Mana bu ko'rsatganda, ya'ni if demak 2 5 dan kichik deb qo'ygan va print 5 dan 2 kichik, xolos shu deb qo'yganmiz. Lekin mana bu yerda 4 ta joy qoldirmadik, yo 4 ta blok qoldirmadik. Ayni shu qoldirmaganligimiz xatoga olib keladi. Demak, qoldirmaganligimiz. Joy qoldirmasa tashib ketdik. Xo'p, Pythonda keltirilgan avallar bir xil shablonda yoziladi. Demak, bunda asosiy aval 2 nuqta bilan tugatiladi va uning orqasiga kiritilgan blok kodi ham joylashadi. Odatda asosiy avalning ostidagi satr bo'sh joy bilan ajratiladi. Ba'zan bir nechta avalni bitta satrga nuqtali virgul bilan ajratgan holda yozish mumkin. Demak, buni ham sinab ko'ramiz. Buni ko'p ham qo'llamang. Yaxshisi bunday qilmang. O'qishni qilay. Albatta bu noqulay hisoblanadi. Hozirda endi Python 3.8.7 dasturini o'rnatamiz. Xo'sh. Demak, slayddan chiqib turamiz. Xo'sh, qani topamiz. Faylimizni hozir to'xtab turinglar. Demak, bizda hozir 3.7 versiyasi bor. 3.6.5, 3.6.5, 3.5.1 XP'larga alohida Windows 7 XP'larga alohida chiqarib qo'ygan. Ya'ni Windows shunaqa Python saytida tayyorlab qo'ygan. Pythonda 3.3, ya'ni 3.4.3 XP ga va Windows 7 ga tushadigan va 2.7.14 versiyasi ham bor. Ya'ni o'sha XP ga tushadigan. Hozir 3.8.7 64 bitli bor, lekin meniki 32 bitli. Aynan razryadini, ya'ni python.org dan yuklab olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni razryadini birinchi kompyuterda qarab olasiz. Razryadini demak, Savay sistemaga kirasiz va bu yerdan demak ko'rishingiz mumkin 32 razryad sistema va 2 GB tezkor xotira. Xo'sh. Endi diskga kiramiz va bizga qaysini o'rnatamiz. Bizga hozircha 3.7 versiyasi ham tushaveradi, chunki keyin mana shu o'rnatayotgan paytimizda 3.7 versiyasini hozir o'rnatyapmiz. 8.7 bilan почти bir xil, faqat sal dizaynlari va boshqa kodlari bilan sal ajralib turishi mumkin. Xo'sh. Endi qaranglar, mana pastda Python 3.7 Paz, ya'ni matematik funksiyalarni ham qo'shasiz degan joy bor. Aynan o'shanda ha deb, ya'ni pichchi qo'yib qo'yishingiz kerak. Ha, ya'ni pichchi qo'yib qo'yishingiz kerak. Ya'ni kelasida ham pichchi bo'lishi kerak. Va install, ya'ni ustanobga qilamiz. Ana endi ustanobga bo'ladi. Faqat endi kutib turishimiz kerak sal. Kompyuter qanchalik tezligiga bog'liq bu. Ba'zi kompyuterlarda 5 minutda olishi mumkin. Ba'zi kompyuterlarda o'sha 1 minutda o'tishi mumkin. Ba'zilarda juda ham tez o'tadi. O'sha 5 sekundda o'tib ketadiganlari ham bor. Chunki kompyuter juda ham tez kompyuter ishlaydiganlarniki ham borda. Hozir bizlarniki o'rtacha bo'lganligi uchun, minimal bo'lganligi uchun tezligi sal sekinroq bo'lmoqda, lekin video yozayotganligimizdan sababli ham baribir ozmuncha qisqartiradi, ya'ni tezligini. Demak, hozir o'rnatyapmiz. Demak, bir ko'rsatgandek kompyuterga o'rnatasiz. Xo'sh, o'rnatib qo'ysam. Mana o'rnatib bo'lyapti o'sha. Tikanlar kutubxonalarni o'rnatyapti. Pip demak pip faylni o'rnatadi hozir. Demak bo'stroq. Faqat endi pipni qarang, xudo xohlasa keyingi darslarda o'rgatishga harakat qilaman, ya'ni kompyuterga o'rnatadi, ya'ni
masalan ru fayl ya'ni dastur kodini yozib bo'lgansiz va uni exe fayl ya'ni kompyuterga o'rnatiladigan fayl qilishingiz kerak. Aynan o'shani hosil qilishni keyingi darslarda ko'rsatib o'taman. Hozir pip bo'stirab o'rnatilmoqda. Xo'p, o'rnatib olinsin. Kutib turamiz. Xo'sh, ko'rib turganingizdek 1-2 minutcha vaqt oladi. 1-2 minut. Xo'sh, o'rnatasan. Va yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Sizlarga tavsiya qilardimki, yoki PyCharm ni o'rnating, ya'ni katta bir dasturlar ishlab chiqish uchun qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni PyCharm yoki Visual Studio. U ham juda ham zo'r, ikkalasi ham juda ham zo'r qulayliklarga ega va juda ham demak dasturlash bemalol maza qilib o'rganasiz. Sizga tavsiya qilardim. Xo'p, Python dasturi o'rnatildi. Demak, kiramiz. Xo'sh, o'rnatildi. Endi qayerdan topamiz uni? VC programmi va kirganimizdan so'ng demak Python 3.7 versiyasini ko'rsatib qo'yilgan. Demak, idle. Ya'ni idleni nimaligini keyingi darslarda tushuntirib o'taman. Ko'rasizlar, xudo xolasa ma'lumot berib o'taman. Mana o'rnatib bo'lindi va fayl och. Endi bu yerdan yangi fayl buyurdi yozsak bo'ladi. Ya'ni buyruq yoziladi, lekin asosan fayl ochib turib, uzr, rus tilida ekan. Demak, print ochamiz. Ya'ni birinchi demak slaydni ko'rsatganimda demak print, demak hello world so'zi bor edi. Aynan o'shani hozir qilib ko'ramiz. Hello world. Hello world degani bor edi. Endi buni qavs yopamiz va natijani chiqarib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingiz dastur ishlayapti. Demak hello world so'zi hosil bo'ldi. Xo'p, buni demak ishlatib ko'rdik. Va yana bitta narsani aytamiz, ya'ni yangi fayl hosil qilish uchun file menyusidan, ya'ni file menyusidan ne fayl uzr chiqib ketdi, ya'ni xatolik bo'lib bosib ketdi. Hozir kiramiz. Mana kirdik. File menyusidan ne fayl mana hosil bo'ldi. Endi bu yerga masalan qaysi kodni yozishimiz kerak edi yana. Demak, darsimizga kiramiz. Xo'sh. Demak, if 5-7. Mana shuni kapirib qo'ysa ham bo'ladi lekin. Yozib o'tirgandan ko'ra. Xo'sh, to'xtab turing. Ctrl S demak Ctrl V demak kompyuter orqali kursimizda demak tezkor tugmachalar haqida ham qisqacha ma'lumot olasiz. Qo'yib bo'lmasa ham balki o'zimiz yozamiz. If to'xtang, yana rus tilida. If xo'sh va yana nima? If 5 demak 2. Bu farqi yo'q o'zi, mayli. Xuddi shunday qilamiz. Ya'ni mana shu. Va qanday qilib xatoga olib kelishi bu o'shalarda ham hozir gaplashib o'tamiz. Ya'ni mana shu videoda birato'la o'rganib olsak yaxshi. Demak, mana ko'rganingizdek qanaqa bo'ldi hozir? Mana ikkita nuqta qo'ydim. Demak, enterni bosishim o'zida demak 4 ta joy tashlab berdi, 4 katak. Demak, endi print qavs demak qo'shtirnoq ochamiz va 5 2dan katta. 5 2dan katta. Demak, qo'shtirnoq yopamiz va qavs yopamiz. Va buni run Python shell yoki run model 5 demak saqlanib qilmagandik hali, endi saqlanib qilamiz. Va masalan sizlarga tavsiya qilardimki, o'zingizlar fayllilik. Masalan, men bu yerga demak загрузка faylga demak Python dasturlarni ru fayllarni deb qo'yaman. Ru fayllar. Ya Python fayllar. Va bu yerga masalan birinchi dars deb qo'yaman. Birinchi dars. Va bu yerga masalan birinchi fayl deb qo'yaman. 1 nuqta va 1 deb qo'yaman. Ya'ni 1. Birni o'zi saqlanib bo'ladi. Hozirda natija chiqadi. Mana ko'rib turgan 5 2dan katta so'zi hosil bo'ldi. Ya'ni dasturimiz ishladi. Endi qarang, mana shu dasturimiz qayerda xato qilish mumkin. Ya'ni bu yerda ko'rsatgan edik. Ya'ni keyingi slaydimizda hozir ko'rsataman.
Ya'ni mana bu yerda ko'rsatgan, ya'ni mana shunday yozsa xato bo'ladi deb. Mana shuni qilib ko'ramiz hozir. Qanaqa qilib, ya'ni bitta dona xatolik nimaga olib kelishini ko'ramiz. Mana xatolik bo'ladi, hozir ko'rasizlar. Demak, savi, ya'ni okey. Mana ko'rsatilgan dastur ishlamaydi, nima desanglar, dastur xatolik. Ya'ni dasturda xato qilgansiz, mana ko'rib turganingizdek. Ya'ni 4 ta joy tashlaysiz. Endi savi qilib ishlatib ko'ramiz, qani ishlaydimi yo'q. Mana ko'rib turganingiz dastur ishladi, chunki xatolik bor edi. Boy agar mana bu yerda joy tashlab ketmaganimizda demak xatolik olib kelar ekan. Ya'ni bitta dona xatolik dastur buzilishiga olib keladi. Yoki mana masalan ba'zilar aytib qilib qo'yadi, ya'ni ikki nuqtalar o'rniga nuqtali virgul qo'yib qo'yadi yoki mana bu yerda demak ikkitalik qo'shib, ya'ni mana bu yerda masalan o desa, masalan nima desam bo'ladi? Bo'sh katak degan so'zda demak o bor, ya'ni o'ni demak justuq belgisi bo'lishi kerak, to'g'rimi? Justuq belgisi nima desa bo'ladi? Demak qo'yilishi kerak. Masalan bo'sh. Mana en o'rniga o qo'yib turib, bo'sh desa qarang, mana shuni qilib tursa, endi rang qilsa nima hosil bo'ladi? Dastur ishlaydimi yo'qmi? Ishlayapti. Lekin qarang, mana buni olib turib, mana shunday qilsa nima hosil bo'ladi? Ko'ramiz. Okey. Mana ko'rib turgan dastur xatolik keltirdi, ya'ni xato deyapti. Ya'ni bu xato. Bitta dona xatolik. Demak, dastur buzilishiga olib kelar ekan. Xo'p. Endi qaysi demak qilib ko'ramiz. Ya'ni buni qilmanglar deb maslahat berdim sizlarga, qilmanglar. Ya'ni bu o'zi mana shunday qilsanglar, demak xatolikka olib kelishi mumkin o'zi. Demak, dasturni o'rnatdik. Endi amalda ham sinab ko'rdik. Ya'ni birinchi kodlarimizni sinab ko'rdik. Endi uyga vazifa sizlar uchun maxsus. Ya'ni darsda o'tirganlarni takrorlaymiz. Ya'ni darsda o'tirganlarni takrorlab eslab qolasiz va videoda ko'rsatilgan dasturni o'rnating va bu fayl hosil qiling va barcha darsda o'tilgan kodlarni sinab ko'ring. Mana shu sizlarga uyga vazifa sifatida berildi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr va video to'xtatishimdan oldin sizlarga aytmoqchiman, ya'ni keyingi videolarimiz chiqishiga o'z hissangizni qo'shishingizni tavsiya qilardim. Ya'ni nima? Siz video, ya'ni nima desam bo'ladi? Keyingi videolarimiz chiqishiga o'z sizga qarab qo'shasiz. Ya'ni video ostida kommentariy, ya'ni fikringizni qoldirasiz. Video haqida o'z fikringizni qoldiring. Eng yaxshi fikrlar qoldirsangiz yaxshi. Ya'ni uzunroq, yaxshi, mana shu videoga mos, ya'ni kanalimizga mos fikrlarni qoldiring va demak videoga like bosib qo'yasiz, demak kanalga obuna bo'lib qo'ying va kommentariy qoldirishni esda unutmang va bizni kanalimiz, ya'ni Telegram kanalimizga, ya'ni video ostida qoldiraman, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying yoki demak kanalimizga kirganingizda demak Swaype bo'limi, ya'ni about bo'limi bor bo'ladi, bilasizlar. Demak kanal haqida degan, kanal haqida degan bo'ladi. Telegram manzilim deb qo'ygan, progress demak progress group deb qo'ygan. Mana o'sha Telegramdan progress group deb yozsangiz o'zi chiqadi. Ya'ni Telegram kanal guruhim, ya'ni o'sha Telegram guruhimda kirib bemalol tushunmagan narsalarni so'rashingiz mumkin va men sizlarga javob beraman. Aynan shu video darslar orqali. Masalan, birinchi darsni men tushunmadim, mana shu kodingizga aynan shu kodni tushuna olmayapman deb so'rasang, men yordam beraman. Faqat iltimos videoga like bosing, keyingi darslarda demak mashhur bo'lishiga, ya'ni keyingi darslarimiz ham chiqishiga qo'shsangiz. Agar bu masalan bu oy 10 ta Pythondan 10 ta dars oldik deylik. Aynan o'sha 10 ta dars olganimizda keyingi oyga demak pulli kurs bo'lishi mumkin. Chunki keyingi darsimiz keyingi oylik darsimiz pulliga aylanib ketishi mumkin. Chunki YouTube kanalimizda 1000 ta obunachi yig'ilsa agar demak obunachilarimiz agar yig'ilsagina demak nima qilamiz? Ya'ni obunachilarimiz ko'paysa, qancha, ya'ni 1000 dan yoki 1000 dan ziyod ko'payib ketsa, xudo xolasa keyingi oy ham bepul dars qilaman. Chunki bunaqa dars ham slayd ham tayyorlovim boshqaman, lekin Telegramda ham vaqtim ketadi ancha. Shuning uchun demak e'tibor bilan like bosib, demak mana shu video silkasini, ya'ni
sirkasini o'z do'stlaringizga ham yuboring. Faqat videoni iltimos yuklab olmanglar. Ya'ni yuklab olib o'zimning videom deb Telegram ijtimoiy tarmog'ida tarqatish qat'iyan taqiqlanadi. Ya'ni video avtorlik huquqiga ega. Ya'ni avtorlik huquqini buzsangiz, sizga jarima torttirish yoki nima qilishingiz mumkin. Ya'ni sizni kanal Telegram, ya'ni YouTube yoki Telegramning kanalingizda yoptirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni sizga ariza yozdirib, ya'ni Telegram yoki YouTube'ga haqingizda ariza yozdirib, demak shu YouTube yoki Telegram kanalingiz yopilib qolishi mumkin. Ya'ni shu videomizdan foydalangansiz. Siz faqat videoni ko'ring, o'rganing va video sirkasini do'stlaringizga ulashing. Ya'ni Telegram kanal va guruhlaringizga ulashsangiz va demak videomizni faqat YouTube kanaliga kirib ko'rishsin. Iltimos. Demak anaqa yuklab olish qat'iyan taqiqlanadi. Ya'ni men yuklab oling, lekin tarqatish qat'iyan taqiqlanadi. Ya'ni shu yuklab olib turib, meni videoni o'zingiz kanalingizga tashlab qo'yasiz. Masalan, bu qancha yo'qlatib ketgan boshqa odam yaratgan inson, to'g'rimi? Ana shu vaqt o'zida demak o'g'irlik bo'lib qoladi, bunaqa qilsa. Shuning uchun demak YouTube kanalimizga kirishsa, ya'ni shu do'stlaringizga ham taklif qiling, YouTube kanalimizga, ya'ni video sirkasini tashlab qo'ying va videomizga like bossin va obuna bo'lib qo'ysin. Xudo xohlasa keyingi darslarda uchrashguncha xayr deb qolaman. Kanalga obuna bo'lib qo'ying.